الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي سن علينا قيام شهر رمضان رمضان أي سنة سيز بلن بز مؤمن مسلمان بندلر جف هرس الله سبحانه وتعالى جحمد سنة لرمز برسن رمضان آية كيشة لرن إبادت بلن اتكازشن بزج سنة قل Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gedurud ve sarılatlarımız bursun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh. Muhterem aziz dindaşlar, din kardeşler. Berçelerin bu kirip geliyetken Ramazan ayı bilen mübarek bat etemen. Bana bu yıl 1439. Hicri senenin Ramazan ayı hem yetip geldik. Belverdiyar alem bu Ramazan ayına hemimiz üçün mübarek eylesin. va bu oydan unumli foydalanib bu oydan fayziyob bo'lib ibodatimizda ilmimizda diyonatimizda taraqqiyot topishimizni o'zi muyassar etsin azizlar ramazon oyi qur'on oyidir bu oy qur'on nozil bo'la boshlagan oy bu oy qur'on takror qilinadigan oy bu oy qur'on o'rganiladigan oy bu oy qur'on xatm qilinadigan oy bu oy qur'on o'rgatiladigan oy bu oy qur'onni amalga tatbiq qilishga astoydil kirishiladigan oy hisoblanadi ramazon oyini olloh qur'on oyatlaridayoq qur'on oyi ekanini alohida ta'kidlagan azu billahi minas shaytonir rojim shahru ramazon oyi shunday oyki unda qur'on nozil qilingandir ramazon oyida qur'on nozil bo'la boshladi rasuli akram alayhissalotu vassalomga va keyinchalik ham payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hayotlarida ramazon oyi quron oyi o'laroq alohida e'tibor bilan o'tkazildi imom buxoriy rivoyat qilgan hadis sharifda ibn abbos roziyallohu anhu aytadilarki rasuli akram alayhissalotu vassalom o'zi ser, saxovat inson edilar lekin ramazon oyi kelganda xususan jabroil bilan uchrashib u bilan quron takrorini qilgan kezlari xuddi shamol kabi -ke bo'lib ketardilar sahovatda u kishining iltifotlaridan bebahra odam go'yo qolmas edi jabroil alayhissalom muhammad alayhissalotu vassalom bilan birga qur'onni shu kungacha o'sha ramazongacha nozil bo'lgan oyat va suralarini bir birlariga o'qishar va bizning tilimizda aytganda qorilarning tili bilan aytganda davra qilishar edi avval jabroil alayhissalom o'qib bersa keyin muhammad alayhissalotu vassalom ham o'sha oyat va suralarni o'qib berardilar <laughs> bu ramazongacha qur'ondan qaysi suralar qaysi oyatlar nozil bo'lgan hammasini mana shu ramazon oyida takrorlab qaytlab mustahkamlab olinar edi qarang azizlar aslida qur'oni karimni rasuli akram alayhissalotu vassalomning qalblarida jamlanishini olloh o'zi zimmasiga olgan qur'onni bexato tilovat qilinishini ham u zotning tillaridan qur'on nozil bo'lgandek tarzda ifoda ijro topishini ham olloh zimmasiga olgan shunday bo'lsada bizga ibrat uchun va butun insoniyatga bir o'rnak uchun bu oyda rasuli akram alayhisalotu vassalomga jabroil farishta tushib qur'on borasida alohida dars de o'tar ekanlar ana shunday xatmlardan birida ularning so'nggisida ibn sobit roziyallohu anhu ham ishtirok etganlar va rasuli akram alayhissalotu vassalomning deyarli qur'on suralari to'liq nozil bo'lib bitgan paytdagi qur'on xatmlariga u zot guvoh bo'lib ishtirok etganlar shuning uchun keyinchalik qur'onni jamlashda uni kitob holatiga keltirib jamlashda keyin nusxa ko'chirishda aynan zayd ibn sobit roziyallohu anhuni rais qilib saylanishi aynan u zotdagi mana shu xususiyat qur'on borasida boshqa sahobalardan nasibalari ko'p ekani e'tiboridandir islom ummati undan ky rasuli akram alayhialotu vassalomdan keyin ham quron oyi o'laroq ramazon oyini alohida e'tibor bilan qur'on o'rganishga bag'ishlab o'tkazganlarini ko'rishimiz mumkin sahoba ikromlar hazrati umar roziyallohu anhuning boshchiligida qur'on an hatm qilishni ramazon oyida taroveh namozida hatm qilishni boshladilar ubay ibn kab roziyallohu anhu yana bir sahobiy ularga qur'onni o'qib berib turdilar namozda keyinchalik e, fuqarolarimiz sufyoni sariy abu hanifa rahmatullohi alayhi imomi shofiiy e avzoiy imomi molik imomi buxoriy imomi termiziy kabi buyuk allomalarimizning hayotlarini ko'z oldimizga keltirsak ham ko'ramizki ular ramazon oyida hamma ishni tashlab qur'on o'rganishga qur'on tilovatiga bel bog'laganlar Bol bo'lmasam ular qilayotgan ish ularning mashg'ulotlari o'zi dinning xizmati hadis ta'limi fiqh shariat ta'limi lekin shunday bo'lsada o'sha xizmatlarni ham biroz cheklab asosiy e'tiborni quronga qaratishar bu oyni qur'on oyi o'laroq o'tkazishga bel bog'lashar edi imomi molik imomi e, aviylarning siyratlarida keladi ramazon oyi kelganda boshqa darslarni to'xtatishar ekanda faqat qurondan takror qilib qurondan dars qilib qur'on o'qib hatm qilib bu oyni o'tkazishar ekan imom buxoriy rahmatullohi alayhi ham ramazon oyida jamoatga ham hatm qilib berardilar ashoblariga va ularni kuzatgach o'zlari uyda qolib yana uch kunlik hatm to'rt kunlik hatm qilib o'zlari hatm qilar edilar siz bilan biz ham ushbu oyni g'animat bilib bu oydan unumli foydalanishimiz lozim va xususan qur'oni karim borasidagi bilimimiz malakamizni oshirib olishimiz lozim Kur'an harflerini tanımayanlarımız bu ayda Kur'an harflerini tanıp alışımız gerek. Kur'an harflerini tanıyanlarımız onların tecvidlerini öğrenip almışız gerek. Kur'an tecvidinden bahabarlarımız Kur'an surelerinden yatlashı köpeltirişimiz gerek. Kur'an surelerinden meşhur surelarnı, zarur surelarnı ko'proq yodlab olishimiz kerak unday suralardan boxabar bo'lganlarimiz qur'onni hatm qiladigan darajada malakaga ega bo'lish uchun qur'onni o'tkazib olishimiz kerak qur'onni o'tkazib olgan ma'lum suralarni yod olgan kishilarimiz bu oyda qur'onni yodlashga qasd qilib kirishsak ham juda go'zal bo'ladi kelgusi ramazongacha bir pora ikki pora qo'shsak albatta bu foyda albatta bu biz uchun zaxira bo'ladi qur'oni karimni yod olganlarimiz bu oyda xatm qilishni kuchaytirishimiz ko'paytirishimiz kerak qur'oni karimni yod olib uni xatm qilayotganlarimiz qur'on ma'nolarini o'rganishga kirishishimiz kerak loaqal masjidlardagi xatm qur'onlarda bel bog'lab astoydil qur'on tilovatiga some bo'lishimiz kerak men ochig'ini aytaman bu bizning yurtimizdagi xatmi qur'onlar azizlar juda ko'p joyda yo'q aksar diyorlarda musulmon diyorlarda ham yo'q juda nodir holat desak ham bo'ladi misol uchun ba'zi bir yurtlarda yuzlab minglab masjidlar bor bo'lsa besh o'ntasida xatm bo'ladi qolganlarida oddiy talohe o'qishadi bizda esa aksar masjidlarda xatmi quron bo'lyapti mana bu yil ə, bir yarim mingga yaqin masjidda xatm bo'lyapti bir ming sakkiz yuzdan ortiq qorimiz masjidlarda xatmga o'tyapti bu qorilarni ramazondan bir kun keyin iltimos qilib ham topib bo'lmaydi aynan ramazonda bu xatmlar yarashadi bu xatmlar ramazonga alohida fayz beradi odamlar otamga hatm qur'on qilib bering onamga xatm qur'on qilib bering farzandimga hatm qur'on qildirsam deydi u ham yaxshi lekin eng afzali mana shu hatm qur'onlarda o'zimiz ishtirok etib savobidan ota onamning ham ruhlari bahramand bo'lsin desak bu juda ulug' savob bo'ladi juda ulug' amal bo'ladi o'zimizga ham o'tganlarimizga ham faqat yaxshilik bo'ladi olloh subhana va taolo bu ramazon oyidan unumli foydalanishimizni o'zi nasib aylasin men e, yana bir bor islom uz portali muxlislari qur'on uz sayti va kanali muxlislari barcha din qardoshlarimiz aka uka opa singillarimizni ramazon oyi bilan kirib kelayotgan ramazon oyi bilan muborakbod etaman parvardigori olam bu oyda qiladigan duolarimiz iltijolarimizni o'zi qabul aylasin va sizlardan ham xayrli duolar umidida qolaman e'tiborlaringiz uchun tashakkur vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh